iqtisodiyotning muhim jihatlaridan biri bu uning investitsion jozibadorligidir samarqand viloyati iqtisodiyotini rivojlantirishda investitsiyalar muhim o'rin tutadi ular sanoat qurilish va boshqa tarmoqlarda asosiy fondlarning yaratilishi va yangilanishini ta'minlaydi bundan tashqari ular yangi ishlab chiqarish va texnologiyalarni yaratish ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning raqobatbardoshligini oshirish korxonalarning eksport salohiyatini mustahkamlash aholining ijtimoiy ehtiyojlarini qondirish orqali iqtisodiyotni tarkibiy qayta qurish imkonini ham beradi ushbu bu mavzu viloyat hokimi raisligida viloyat hokimligida bo'lib o'tgan navbatdagi video selektor yig'ilishida muhokama etildi ma'lumotlarga ko'ra bugungi kunga qadar viloyatda jami 2 milliard 300 million aqsh dollariga teng 549 ta loyiha ishlab chiqilgan ularning 335 yuz o'ttiz ishlar boshlab yuborilgan shu bilan birga ijtimoiy sohada investitsiya infratuzilmasini yaratishga alohida e'tibor qaratilmoqda bu yo'nalishda jami ellik bitta loyiha ishlab chiqildi ulardan 37 tasi 2023 yil oxirigacha qolgan 14 tasi 2024 yil oxirigacha amalga oshiriladi loyihalarning o'n oltitasi tibbiyot sohasida o'n sakkiztasi esa oliy ta'lim davlat va maktabgacha ta'lim yo'nalishlarida amalga oshiriladi yig'ilishda ta'kidlanganidek taklif etilgan loyihalardan biri istiqbolsiz deb topilgan bo'lsa ikkita loyihaning qiymati oshirib ko'rsatilgan viloyat <laughs> hokimi har bir loyiha bo'yicha mas'ullar bilan muloqot o'tkazdi loyihani amalga oshirishda sutqachilikka yo'l qo'yilayotganligining asosiy sabablari bilan qiziqdi birorta ham investitsiya loyihasi ishlab chiqilmagan tashkilotlar faoliyati tanqid qilindi yig'ilish kun tartibidan kelib chiqib mas'ullarga vazifalar belgilab berildi faol investitsiya siyosati viloyatning barqaror iqtisodiy rivojlanishiga erishishning muhim shartlaridan biridir bular yangi ish o'rinlari aholining barqaror daromad va fuqarolar hayotining yaxshilanishidir deya xulosa qildi erkinjon turdimov